Nihoyat 2020-yilning eng ulkan muammosi koronavirus 2021-yilda yengiladimi? Yangi virus tarqalishi hamon dunyo oldida uni jilovlash va yengish vazifalari ko'ndalang turdi. Jadal tadqiqotlar boshlandi. Lekin ochiq savollar ko'p edi. Odamlarda immunitet shakllanadimi? Dorisi topiladimi yoki vaksina zarurmi? Shifokorlar virus qayta yuqishini aniqladilar. Sinab ko'rilgan dorilar ham to'liq samara bermadi. Eng katta umid vaksinaga tikildi. Dunyo bo'ylab olimlar 100 dan ortiq vaksina yaratish ustida ish boshladilar. Odatda uzoq yillar ketadigan jarayon 1 yilga qolmay natija berdi. Avvaliga AQShning Pfizer va Germaniyaning BioNTech shirkatlari birgalikda ishlagan vaksinalari 95% samara berganini e'lon qildilar. Men mutaxassis sifatida hech qachon bunchalik quvonmagandim. Biz shodlikdan sakrardik. Chunki bu insoniyatni qutqarish va dahshatli pandemiyani tugatish yo'lidagi ulkan yutuq edi. Vaksina uchun koronavirusdan emas, balki uning irsiy zanjiridan oz miqdorda foydalanilgan. Ribonuklein kislota sintetik moddasi qo'l mushagi hujayralariga yuboriladi. U aksil tanachalar yoki Y shaklidagi proteinlarni yaratadi. Ushbu proteinlar esa koronavirusni qoplab, virus yuqishini to'xtatadi. Shuningdek, T hujayra ham yaraladi va u zararlangan hujayralarni topib, yakson qiladi. Tez orada AQShdagi Moderna va Britaniyadagi Oxford universiteti hamda AstraZeneca shirkatlari ham katta natija ko'rsatgan vaksinalar yaratishdi. Rossiya va Xitoy ham samarali vaksina ishlab chiqishganini da'vo qilishmoqda. Xullas, vaksina yaratish raqobati kuchaydi. Biroq qator savollar ochiq qolmoqda. Avvalo xavfsizlik, chunki vaksinalar ancha tez yaratildi. Keyin immunitet. Vaksina qancha vaqt sizni virusdan himoya qiladi? Boy davlatlar allaqachon vaksinalarga buyurtma berishmoqda. Lekin kambag'al mamlakatlarni ta'minlash masalasi ham unutilgani yo'q. This is not charity. Bu xayriya emas, balki har bir davlat manfaatiga mos. Yo hammamiz cho'kamiz, yo birga suzib chiqamiz. Or we swim together. Jahon sog'liqni saqlash tashkiloti kambag'al davlatlarga ham vaksina ulashish uchun maxsus COVAX dasturini yo'lga qo'ygan. Biroq dunyo bo'ylab milliardlab odamlarni emlashni tasavvur qiling. Ushbu vaksinalarni muayyan sovuq haroratda saqlash va tashish va nihoyat dunyoning chekka hududlarigacha yetkazish zarur.